Süreç Film takdim etadi. Rollarda Gökhan Alkan, Yağmur Tanrı Sersin, Toprak Can Adıgüzel, Şenay Gürler, Mahir Günşiray, İnanç Konukçu, Nail Kırmızıgül, Yonca Şahinbaş, Meltem Gülenç, Rıza Akın, Zehra Yılmaz, Kemal Burak Alper, Burçin Abdullah, Naz Sayıner, Bastakor Batuhan Fırat. Senaryo muhalifleri Sema Ali Erol, Mahir Erol, Türküler Özgül Akat. Rejisörler Ali Gündoğdu, İsmail Gündoğdu. Prodüser Yıldız Hülya Bilbao. Kalp Yarası. Beyler, o zaman rasa çöz dileri. Şu makineni tüketiler. Ağayını görmeyemsen mi? Nabatta makine kütüyepte. Ya topa. Bir akı adamını yermek kılgeli gelişkendik. Benim oğlum kayırda. Nerede ne maklayıpsan? Nan oğrusu. Kimsen? Seniz miyin ama? Zeytin. Zeytin mi? Oğlum şunaka isim ham bularken mi? Senin hakiki ismin yok mu? Yok. Ya tövbe. Zeytin diye. Aslında bu isim senge rosa masayken. Gözlerine kara. Kel bir yaka kel. Bir yakta bir patates kebap var. Bir yaka kel. Hey! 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 Yürü, onu tap, çap! Ne mi böyle yaptı, Zeytin? Zeytin! Zeytin! E, bala kanı! Ayşe. Yüreğim sıkılıp yanınızda geldim Vediye opa. Özünüz yakışı mısınız? Koyabilir. Yakışılık degen anıma uzun. Dertsiz adam bularken mi? Otur otur sen beni koyabilir. Bana ayıcı ne oldu? Boşu bir köçüge kirip kaldım. Vediye opa. Bizni Ferit bilan nikohimiz haqiqiy emas. Nima? Lekin ularning sevgisi haqiqiy shekil. Nimalar deyapsan Ayşe? Ferit bilan Istanbulda tasodifan tanishdik. 6 oylik shartnoma tuzish bilan turmush qurdik. Tushunib turganingizdek, 6 oydan keyin men yo'qman. Bu turmush ham yo'q. Bu uzuk yo'q. Urush janjallarimiz, kulishlarimiz yo'q. 6 oydan keyin hammasi tugaydi dedi opa. Ferit ham chopqillab chin muhabbatiga qaytadi. Yo tavba. Shamolda yiqildi shekilli. Rahmat. Kel birga qahva ichamiz. Mayli. Thank you.
Nima uka? Nima deysan? Nega tirimsiz qo'ng'iroq qilyapsan? Aka, qayerdasiz? Sizdan xavotir oldim. Jahannamdaman. Senga bu yerdan nimadir kerakmi? Aka, unaqa demang. Majlisga ham kelmadingiz. Kelmadim. Bo'l, nima gaping bo'lsa ayt. Ishim ko'p, vaqtimni olma. Qayerda bo'lsangiz ayting, siz bilan gaplashib olishimiz kerak. Juda muhim. Qo'y uka, qo'y, kerak emas. Aka. Men seni adolatli deb bilardim. Menga bo'lgan alam meni boshqalardan olma. Sen oldin tinchlan. Ishxonadamiz. Dadamni o'g'irlikda ayblashing juda pastkashlik edi, Ferit. Menda alamin bo'lsa, men bilan gaplash. Qanday? Sen bilan gaplashadigan narsam qolmadi. Mendan qarzing yo'q. Qarzdor ham emasman. Faqat Xudo ishingni o'nglasin deyman. Qanday? Quloq sol. Bu hikoyada yomon odam men bo'lay dedim. Hamma yomon gaplarni, hamma gunohlarni men bo'ynimga olay dedim. Bu yer Antakya, kichkina joy. Qanday yomon otliq bo'lmasin dedim. Shuncha harakat qildim, lekin tushunmayapsan. Umuman tushunmayapsan, qanday? Sen bilan oramiz ochiq. Tushunarlimi? O'rtamizda hech narsa qolmadi endi. Shuni ol, sen ham bas qil. Ayşe xonim bekor turmay ustimdan shikoyat qildimi? Hech bo'lmasa nazarimdan qolma. O'zingni bunchalar yerga urma. Qo'y, bunday qilma. Zig'ircha g'ururing qolgan bo'lsa, bunday qila ko'rma, qanday? Bilib qo'y, Ayşe meni xotinim. Xo'pmi? Sen xotinimni otib qo'yding, baxtsiz hodisa dedik. Lekin meni bundan keyin ko'zim hech narsani ko'rmaydi. Uni oyog'iga tosh botsa, kelib hisobini sendan so'rayman. Gapim gap. Mendan nima xohlaysan? Aslida men sendan so'rashim kerak. O'zing nima istaysan? Seni Antakyaga olib boraman. Nega senga ishonishim kerak? Men senga kim g'urursizligini ko'rsataman. Bundan buyon Ayşe bilan baxtli yasholmaysan. Men odam qachon nima uchun sukut saqlashini yaxshi bilaman, Ayşe. Ba'zan shunday jimib qolasanki, ichingda ham gaplasha olmaysan. Lekin senga qarab nimani ko'ryapman, bilasanmi? Menimcha seni bu ishq o'yiningiz chinga aylanibdi. Yo'q, video pa, unaqa bo'lishi mumkin emas. Qalbingdagi tuyg'ularni tan ol, yagona. Sevgi qachon va qayerda qarshimizdan chiqishini umuman bila olmaymiz. Bormang. Ferit jiyan, xush kelibsan. Amaki, xush ko'rdik. Vaqt bo'l. Akamga bir qaray. U yoqda, u yoqda. Bormang. Bo'ldi. Omborni nazorat qilinglar, menga xabar berasizlar. Tushunarlimi? Ol. Xo'p. Aka, bormang. Siz bilan gaplashib olamizmi? Uka, yaxshisi ket, ishim bor. Aka, men ham ish masalasida gaplashgani keldim. Keling, shu yerda o'tirib xotirjam gaplashamiz. Sen ish bilan bog'liq gaplaringni borib bosh direktoring bilan gaplash, xo'pmi, Ferit bey? Ha? Aka, nega o'charlik qilyapsiz? Bu masala sizga, oilamizga, hammamizga aloqador. Axir o'rtaga kelajagimiz tikilgan. Uka, meni quyushqondan chiqarmoqchi bo'lyapsanmi? Bilib qo'y, oqibati yomon bo'ladi. Yaxshi ket, tinchgina keta qol. Uring, aka, uring. Shu bilan yengil tortsangiz uring. Hozir nima qilsangiz ham roziman, lekin gapimni eshiting, iltimos. Umuman qiziqmayapsiz. Sen xotinim menga nima deganiga qiziqyapsanmi? Ha? Qiziqyapsanmi? Kel. Xotinim menga tik qarab, seni ko'chadagi itdan farqing yo'q dedi.
Ne otenge, ne bolenge, ne ülkenge gapin otmagandan keyin menge otkaza olarmiding dedi. Tushundingmi? Aka, meni kechiring. Kerak emas dedi. Kechirim so'rama. Aka. Qanday bilan menga xiyonat qilgan odam yaman edi. Nimalar deyapsan uka? Kerit, nimalar deyapsan? Nimalar deyapsan axir? Yaman bu, bizning yaman. Uka, dadam uni bizdan ko'proq yaxshi ko'radi. Shunday aka. Shunday. Kerit. Ularni ko'rdim. Otxonada undan bo'sa oldi. Alo Yaman. Qayerdasan? Kerit fabrikaga keldi. Xo'sh, sen bilan bog'liq narsalarni gaplashayotgandi. Ish qilib nimanidir sezib qolishgan bo'lmasin. Yo'q aka, xavotir olmang. Hozir u Husaynni o'ylayapti. Yaxshi aka, o'zingizni asrang. Bizga keraksiz. Rahmat uka. Sen ham bizga juda keraksan. Rahmat aka. Taqinchoq. Oqshom uchun. Menimcha senga juda yarashadi. Oqshomga borishni o'ylamayapman. Tushasanmi? Ertalab to'g'ri aytding. Juda qo'pollik qildim. Seni ranjitdim. Uzr so'rayman. Xo'sh, yarashib oldikmi? Oqshomga birga boramizmi? Kelib seni yangi mashinamda olib ketaman. Mayli. Agar shunaqa bo'lsa, borib o'sha ablaqdan alamimni olayman, ha? Avval og'iz burnimni qonqilaman, keyin esa shartta otib tashlayman, yo'q bo'lib ketsa. Aka, aka iltimos, bunday qilmang. Sizga ko'nglimni shuning uchun ochdimmi? Hammasini shuning uchun aytdimmi? Biroz tinchlanib olasizmi? Iltimos. Tinchlanmayman uka, tinchlanmayman. Axir bizga shuni ham ravo ko'rmadimi, ha? Ha, aqlimga sig'dira olmayapman. Biz u bilan nonimizni baham ko'rdik. Ukam dedik. Nonkor u. Nonkor. Nonkor aka, nonkor. Mayli. Bo'lar ish bo'ldi. Uka, sen hali shunday pastkash odamni bosh direktor qildingmi, ha? Barakalla. To'g'ri tushuning. Shunday bo'lishi kerak edi. Shunday bo'lishi kerak edi deganing nimasi, ha? Kamiga bu nusxani mukofotlayapmizmi? Bittasi bo'lsa shirkatda boshlig'imiz. Bularni boshimizga ko'taramizmi? Bu masalani hoziroq dadam bilan gaplashamiz, ketdik. Yo'q aka. Dadam ham boshqasi ham hech kim buni eshitmaydi, bilmaydi. Faqat ikkalamizni o'rtamiz. Nima qilasan, shunaqa ich etingni yeb yuraverasanmi? Ha? Nega men ich etimni yerkanman? Nega axir? Bu yerda uyalish kerak bo'lgan ularmi yo menmi? Ha, uyalishadigan bo'lsa shunday ish qilisharmidi? Ha? Pastkash ablaqlar. Yo'q demasang, borib ikkalasini ham chimolida yanchib tashlayman. Tetangmisan uka, qani? Aka, arzimaydi. Rostdan arzimaydi. Men ularni xudoga soldim. Qo'yavering. Keyin nima bo'ladi uka? Qanday kechir, noto'g'ri ish qildim deydi. Seni ko'ling erib, uni kechirasan, to'g'rimi? Buyuk sevgi qayta alangalanadi. Shuni kutyapsanmi? Nimalar deyapsiz aka? Nimalar deyapsiz?
Asla bunday bo'lmaydi. Men uchun qanday o'lib bo'ldi? Unaqa qiz yo'q, tushunyapsizmi? Ayshani nega olib kelding unda? Xaldening jonini og'ritish uchun emasmi? Yo'q. Hamma jim bo'lsin deb olib keldim. Oyim Ayshani qabul qilsa, qandayga uylanasan deb turib olmasdi. Albatta o'zingga oshiq qizni topding. Qizni uvol qilasan. Ular seni uvol qilishdi. Sen esa qizni uvol qilasan. Uka bilib qo'y, bu qiz nene umidlar bilan orqangdan keldi. Seni juda sevadi. Qo'y uni uvol qil. Aka, biz shu paytgacha kimni uvol qildik-ku, Ayshani uvol qilsak. Uvol qilmayman ham, uvol qildirib qo'ymayman ham. Yaxshi. Men bilan bunday gaplasha olmaysan, Vedat. Bo'pti. Qo'lingdan kelganini qil. Jenk niyam, meni ham qaytib ko'ra olmaysan. Tugadi endi, xo'pmi? Tugadi. Kesilmabdimi? Shunaqa o'xshaydi. Ozroq dadam. Juda yaxshi ekan. Nima deysan, seningcha yana ko'rishamizmi? Ko'rishamiz albatta. Ko'rishguncha. Ko'rishguncha. Mugi. Oyi, bu yerda nima qilyapsiz? Seni olgani keldim. Bu bola kim? Do'stim Jenk. Seni shunday do'sting borligidan nega meni xabarim yo'q? Oyi yozgi maktabga endi kelishdi. Germaniyada yashashar ekan. Germaniyadan kelishibdi. Ishonching komilmi? Uf, oyi ha. Onasi shu yerlik ekan. Antakiyalik. Oyi, odamlarga yeb qo'ygudek qaramang. Ketdik. Qo'lingizdagini bering. Menga qara, shoshma, bu qiz senga puling uchun tekkan bo'lmasin tag'in. Nimalar deyapsiz aka? Ayshani pul bilan umuman ishi yo'q. Kecha buni qaymas. Rostanmi? Albatta, unga turmush qurishni taklif qilganimda meni haydab yubordi. Zo'rg'a ko'ndirdim. Ha. Uning ko'ngli toza, qalbi juda beg'ubor. Ha, to'g'ri, Rostan juda ajoyib qiz. Juda ham yaramas. Akan yoningda nima bo'lyapti? Feli chiroyli, shu ma'noda aytdim. Sen bolani. Kim biladi, balki bir qarasak dillar dilga payvasta bo'lib. Ha? Eh, aka. Qandayga ko'ngil qo'yganim g'irt soxtalik ekan. Bir lahzada unutganimga hayron qoldim. O'zimni qanday his qilyapman, bilasizmi? Ha. Go'yo qalbimda uni xiyonatidan paydo bo'lgan jarohat hech qachon bitmaydigandek edi. Lekin bir lahzada bitib ketdi. Yelit, yelit. Vaqt hamma narsaga davo. Tushunarlimi? Vaqt hamma narsani to'g'rilaydi. Bitmaydigan yarani o'zi yo'q. To'g'ri. Endi siqilib yurma. Lekin bu Hussein Bey deganimiz juda ayyor chiqib qoldi. Sen bu masala bilan shug'ullanmaysan, bilib qo'y. Zinhor aralashma. Akangni o'zi hal qiladi. Bularni o'ylab boshingni qotirma. Xo'pmi? Xo'p. Barakalla. Akamsiz. Boshimdagi tojsan, ukam. Siz ham. Bazimga shunday borasanmi? Aslida borishing mumkin, men uchun muammo yo'q. Diding yoqtiraman. Meni xotinim sal boshqacha deyman, xolos. Shu bilan bo'ldi.
menga qara. Shartnoma, shartnoma deding. Mayli dedim, hech qayoqqa ketmadim, shu yerda qoldim. Bugun o'zimni yaxshi his qilmayapman. Tushunsang-chi, seni o'sha oqshomingga borishni xohlamayman. Aytmoqchimanki, oyim senga olgan ko'ylaklardan birortasini kiysangmikin, ha? Senga juda yarashardi. Ishonchim komil. Do'stlaring bilan o'zing vaqt o'tkaza qol. Eski kunlarni eslab o'tirasizlar. Men ham butun oqshom zerikib o'tirmasdim, to'g'rimi? Men chaynib chiqaman. Yarim soatda jo'naymiz. Men shu qizni ko'rishga majburmanmi? Yo'q, majburmanmi? Hech bo'lmasa nazarimdan qolma. O'zingni bunchalar yerga urma. Zig'ircha g'ururing qolgan bo'lsa, bunday qilib ko'rma qanday. Uni oyog'iga tosh botsa, kelib hisobini sendan so'rayman. Nimaga qarayapsiz? Go'zal qizimga qara olmaymanmi? Quloq sol. Senga oldin aytmagan bir gapni aytaman. Azade bilan bir-birimizni nega qiyomatli degona jon deymiz, bilasanmi? Yosh bola paytimiz, necha yoshdamiz, to'g'risi eslolmayman, lekin juda kichik edik. Bir kuni Azade uydan qochdi, to'g'rirog'i rahmatli dadasidan. Dadasi juda chortkesar, qat'iy, aytganim aytgan deydigan odam edi, lekin seni bobang, meni dada jonim. Qabri nurga to'lsin. Seni bobang ko'ngli yumshoq odam edi. Azadani oilasidek badavlat oila emasdik, kambag'al edik. Lekin mehr to'la oila edik, go'zal qizim. Azade ham shuning uchun qochib biznikiga keldi. Keyin oyoq tirab oldi. Men ham siznikida yashayman. Seni oilang juda ajoyib. Men o'sha uyga qaytib bormayman endi, ketmayman, ketmayman dedi. Hech kim uni ko'ndira olmadi. Keyin meni xayolimga buvim aytgan bir gap keldi. Buvim doim johil odam, taqdiriga isyon qiladi. Biz peshonada borini ko'ramiz derdi. Shu gap doim menga yoqib qolgandi. Keyin men ham Azadaga shunday dedim. Azade, taqdirdan qochib bo'lmaydi. Lekin bundan buyon biz qiyomatli dugonalar bo'lamiz. Bir-birimizga g'amxo'rlik qilamiz. Bir-birimizni yaxshi ko'ramiz, qo'llab-quvvatlaymiz. O'sha kundan keyin doim bir-birimizni qiyomatli dugonajon dedik. Ya'ni go'zal qizim. Oying johillik qildi. O'z qiziga taqdir bichmoqchi bo'ldi. Oyi. Ona qizim, bolam. Meni go'zal qizim, sendan uzr so'rayman. Umr bo'yi seni sheritga ilindim. Azade bilan bir bo'ldim. O'z qo'lim bilan seni o'tga otdim, bolam. To'xta endi, to'xta qizim. Hammasini unut. Endi u oilali erkak. Men esa beorman. Shundaymi, oyi? Bu nima deganing, qizim? Sen beor emassan, bolam. Sen aqlli qizimsan. Quloq sol. Iltimos, ona qizim. Meni go'zal qizim. Menga qara. Ko'zlaring bir marta yoshga to'lgani yetar. Qo'y endi. O'sha bazimga bormay qo'ya qol, go'zal qizim. Shirkatdagi hamkorlikdan ham voz kech. Iltimos. Jon qizim, senga nimadir bo'lishidan qo'rqyapman. Xo'pmi, meni eslay qizim. Bo'ptimi, ona qizim? Bo'pti. To'g'ri aytasiz. Bormayman. Bormaysan. O'zimni aqlli qizalog'im. Ona qizim meni. Bormaysan, to'g'rimi? Ko'ngling nima tusayapti, bolam? Bolaligingda xafa bo'lgan paytingni qo'l shirguruvchi eding kelardi. Juda yaxshi ko'rarding, judayam. Senga shundan pishirib beraymi? Mayli. Pishirib beraymi, qizim? Hozir o'zim senga shirguruch tayyorlab beraman. O'zimni go'zal qizim. Esli qizim. Hozirroq senga shirguruch qilib beraman. Aqlligim o'zimni.
Xayrli keç. Xayrli keç. Xayrli keç oğlum. Xayrli keç. Xayrli keç. Xayrli keç, xayrli keç. Xayrli keç. Yat oba. Hey. Bu nima ahvol? Ahvolim gene bo'libdi. Nima desam ekan? Pardoz andozni sal oshirib yubormadingmi? Voy, nima qildi? Oyingiz ham shunday qiladi. Juda ochilib ketibsiz. Xayrli kech. Ye, ukamga qaranglar, artistlik muborak. Qani bu yoqqa kelchi, bir bag'rimga bossang. Oshirib yubormang ekan. Kel, kel. Shunchaki yangi kostyum kiydim. Yo, yo, juda yarashibdi, zo'r turibdi. Sizni shunday ko'rish juda ajoyib. Et bilan tirnoqni bir-biridan ayirib bo'lmaydi. Barakalla. Ferit, ovsinim qayerda? Ovsiningiz tayyorlanyapti. Bugun bazimga boramiz. Ana, keldi. Xayrli kech. Xayrli kech. Xayrli kech. Kelingizga ham ko'z tegmasin. Men tayyorman, hayotim. Do'stlaring bilan tanishishimni o'ylab juda hayajondaman. Unda bizga ruxsat. Sizlarga yoqimli ishtaha. Yaxshi, borib kelinglar. Rahmat, dada. Oyisha xonim, shoshmang. Rostdan ko'rinishingiz juda ajoyib. Ko'z tegmasin. Rahmat. Lekin bir narsa kam. Oyjon, yoqimsiz gap aytsangiz hozir umuman mavrid emas. Kezban. İcozat versangiz. Kiyimingiz to'kis bo'lsin. Siz Sanjakzade kelinisiz. Yaxshi borib keling. Rahmat. Rahmat. Boshini tosh boshga urib olmagan moyi. Kezban, sho'rvalarni berishing mumkin. O'zing yaxshi ko'rganingdek dolchinni ko'proq. Husayn. Hamdani ko'rmadingizmi? Tashqariga chiqdi. Tashqariga chiqdimi? Qayoqqa ketdi? Bitirgan litseyda har yili nishonlaydigan narsasi bor ekan-ku. O'sha yoqqa ketdi. Zumrud, qizimiz biram chiroyli kiyinibdi, biram o'ziga aro beribdi. Qaniydi bir ko'rsang. Xudoga shukr, qizimiz buni ham ortda qoldirdi. Ortda qoldirdimi? Qo'ying, meni jinni qilmoqchimisiz? Ko'rmisiz? Qayerda yashayapsiz? Hamdani niyatini tushunmayapsizmi? Nimaga baqiryapsan, xudo haqqi? Nima ekan niyati, a? O'ylab ko'ring-chi. O'ylang. Hamdani nega bunchalar yasan-tusan qilib o'sha oqshomga ketdi ekan? Chunki Feritga yaqinroq bo'lishni xohlayapti. Azadani ham, Feritni ham yonidan ayrilmayapti sizning qizingiz. Uf. Nega uf tortasan endi? Azadaning yonidan ayrilmagan aslida o'zingsan. Yo'q, yolg'on bo'lsa menga yolg'on de. Necha yildan beri Azadi uchun qilmagan ishing qolmadi. Qarasang, eplolmaysan. Qizimni o'rtaga qo'yding. Zumrud, hozir mendan emas, o'zingdan jahling chiqyapti. Senga qattiq iltimos qilaman. Iltimos, alamingni olish uchun men bilan qizimdan foydalanma. Yetar, Husayn. Yetar. Hech kimdan alamimni olayotganim yo'q. Gapingizni o'ylabroq gapiring. Zumrud xonim, Azadi sendan jamg'arma ishidan ham foydalanyapti. Sen bo'lsa u rais bo'lsin deb qo'lingdan kelganini qilyapsan. Jon kuydiryapsan. Ko'rmayapmanmi? Albatta to'g'ri gap tuqqanga yoqmaydi, shundaymi? Thank you.
Bu qanaqa ko'ylak ekan o'zi? Go'yo to'yda tashlab ketilgan qiz u emasdik. Gapini eshitdim. Shuncha yil o'tdi, katta bo'ldik, hech ham o'zgarmayapsizlar. Nima, sizning hayotingizda hammasi ajoyibmi? Mayli, istagancha g'ibat qilavering. Har holda kichkina odamlar g'ibat qilishadi. Katta odamlarning g'ibatini qilishadi. Nima bo'ldi? Qotib qoldingiz, hazillashyapman. Bolalar, hammangizni sog'indim. O'yin kulgu qilamizmi bugun? Biz ham seni sog'indik, go'zalim. O'ynab kulamiz albatta. Xayrli kech. Xayrli kech. Dugonajon. Salom. Qalaysan? Tinchlikmi? Qo'l ushlashib keldinglar? Biz Yaman bilan sinab ko'raylik dedik. Yaman endi yangi hayot boshlamoqchi. Yangi Yaman. Qalaysan? Yaxshi, tabriklayman. Yangi hayot boshlabsan. Rahmat. Hayotim nimadir ichasam? Birga tanlaylik. Biram shirin sizlar. Vidya, gülüm, nima bo'ldi? Qani kel, kela qol. Bo'ldi, tinchlan, gülüm. Hech gap yo'q. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Ha, yig'lama, gülüm. Oy, voy, voy, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Vidya, qo'y, iltimos, kerak emas. Yig'lama, gülüm. Yig'lama, bo'ldi. Bunday qilma. Meni ham yuragim ezilyapti, gulim. Yig'lama. Kerak emas, gulim. Bo'ldi. O'tib ketdi. Bo'ldi. Qani? Biroz kulsang, o'lib qolmaysan menimcha. Qo'sh qalay, ajoyibmi? Yo'q. Menga umuman bunaqa qarama. Bu yerga kelishni ham, shu poshnali tuflini kiyishni ham men xohlamadim. Senga bitta ro'mol, bitta adyol, bitta qassa olib beray menimcha. Nima deysan? Nega ekan? Qari kampirlardek ming'irlashdan to'xtamayapsan. Umuman kulgili emas. Lekin kulyapsan. Kulmayapman. Tuzukmisan? Kelishni biram xohlamading. Sudrab kelgandek bo'ldi. Kelganga yarasha endi g'uborni yozaylik. Chehrang ozroq yorishsin. O, bolalar, xayrli kech. Xayrli kech. Xayrli kech. Murat, qalaysan? Salom. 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 Salom, salom. Mira, og'ayni qalaysan? Yaxshi. Salom. Rahmat, go'h. Salom, Ferit. Demak, mashhur kelin sensan, Ayşe. Salom, rahmat. Tabriklayman, Ferit. Rahmat, eylem, rahmat. Salom. O'sha kuni ovqatga qololmadik, aybga buyurmaysiz. Salom. Rahmat, Mira, rahmat. Oshig'ing keldi. Seniki esa bizga qarayapti. Yolg'iz tashlab qo'yma, yoniga bor. Baxtli bo'linglar, og'ayna yarashib turibsizlar. Salom. Rahmat, og'ayna. Aslida biz juda boshqachamiz. Magnitda ham teskari tomonlar bir-biriga tortiladi, to'g'ri sevgilim? Ko'rinishingiz ajoyib. Rahmat. Xo'sh, shu paytgacha nima qildinglar? Hammasi tayyor. Zo'r bo'lasan, Atakan. Siz
bilan 30 yil bir yostiqqa bosh qo'ydik. Shuncha yildan keyin faqat jim turish er xotin uchun biroz g'alati emasmi? Bu qo'rg'onda jimgitlik shovqindan ham vahimali. Lekin sen eshitmayapsan. Bir pas jim tura olsang hammasini yaxshilab eshitasan. O'zingiz yaxshi yomonni ajratib bermaganingiz uchun shuncha yil sizni o'rningizga ham gapirishga majbur bo'ldim Adnan. Faqat Adnanning kayfiyati buzilmasin deb azade hamma ishga o'zini urdi. Hammasini o'zi hal qildi. Hamonki eshitgan tarafda ekansiz. Ferit nimadandir xafa? Sinan isyon qilyapti. O'z o'g'illaringiz faryodini eshita olyapsizmi? Bilganingiz jim o'tirish. Yashiradigan narsamiz ham qolmadi endi. Kel, Vedya. Azadi. Bemavrat keldim shekilli. Ha, har doim gidek. Azadi, iltimos. Holva pishirgandim. Sizlarga ham beray dedim. Bezovta qildim, aybga buyurmang. Shu mahalda qanaqa holva, Vedya? Marhumlar uchun azadi. Duo olish uchun. Oldim, Xudoga shukr. Savobi marhumlarning ruhiga yetsin. Odamlarni ezishni yoqtirasan, ha? O'rtamizdagi farq nima bilasizmi Adnan? Siz ko'rsatmasdan ezasiz. Men hamma narsani ochiq o'ynayman. Meni shuning uchun yaxshi ko'rishmaydi. Sen o'zingni shunchalar ko'p yaxshi ko'rdingki, boshqalarga hatto navbat kelmadi. Azadining qoidalari, azadining ovqatlari, azadining sog'lig'i, azadining uyqusi, bolalari, kelinlari, qo'rg'oni. Dunyo seni atrofingda aylanadi, shundaymi? Seni sevib sevmaganimga qiziqyapsanmi Azadi? Seni sevmayman. Men seni sevolmayman. Sevolmayman. Favori film studiyasida o'zbek tiliga o'girildi.